Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana shunday tartibda biz chorvani tashkil qilganmiz, qo'ychilikni. Xo'p. Qo'ralarimiz ham oddiy uslubda, расход ini kam qilgan holatda mana shunday tashkil qilganmiz. Biz uydan chiqarmasdan turib, qir-adir, tog'larga bermasdan turib, yubormasdan turib qo'ylarni uyda yetishtirib, sovliqlardan qo'zi olmoqchimiz. Biz bu tajribani 2 yil mobaynida bir nechta qo'yda bir qiziqib kuzatib ko'rdik. Uydan chiqarmasdan uyda parvarish qilib, bu effekt bergandan keyin mana shunday qilib bir hozir ko'paytirishga qaror qildik. Bir sovliqlarimiz bu yerda 30 tadan oshiqroq. Uni yana ham rivojlantiramiz. Bu nima uchun bunday tashkil qilinyaptiki? Buni sabablari juda ko'p. Navbatdagi videolarda fikrlashib ketishga harakat qilamiz. Mana yantoqlar yig'ib qo'yibmiz. Endi bular дробилка dan chiqariladi. Beda yemish bilan qo'shilib mana shunday uslubda tashkil qilganmiz. Fikrlarimizni bo'lishib boramiz. Bizning YouTube kanalda, Instagramda, ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib, qo'llab-quvvatlab turingizlar, azizlar. Bundan tashqari tumanimizni, viloyatimizni, Surxondaryo viloyatini bozorlarini, umuman chorva sohasidagi yangiliklarni sizlar bilan bo'lishib borishga, fikrlashib borishga harakat qilamiz, yoritib borishga harakat qilamiz. Qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lingizlar. Hammani ham chorvasiga Alloh baraka bersin.